Assalomu alaykum obunachilarimiz. Mana yangi qo'ramizga to'qli 2 tish, 4 tish, eng kattasi 6 tish. So'liqlarimiz keldi mana. 100 bosh. Urug'liq mana yaxshi qo'chqorlarimiz ham bor, qo'chqor deganlar. Mana mana qo'zilar bor. Hammasidan bor. Qo'chqor desangiz qo'chqor, sovliq desangiz sovliq. Mana sovliqlarga qarang. Mana egizlar ham bor. Mana shu egiza qo'ylar bor. Hammasidan bor. Obunachilar mana. Qo'ylar gabaritini qarang, mana quloq boshi yuzlarini qarang mana. Haqiqiy Qirg'izistonlik. Mana ko'raverasizlar obunachilar. Qo'ylarimiz serob, xudo xolasa kelaverasizlar. Manzilimiz Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Mana mana yerda to'qli yarichkalar bor mana. Mana hammasi Qirg'izistonlik.